Cho'kib ketsam dunyoning zarru tillolariga. Mehr bersam Qur'onmas nafsning yallolariga. Asir bo'lsam, qul bo'lsam dunyo savdolariga. Yunusni qutqargandek qutqar meni, Allohim. Dunyo moli ko'zimga ming tovlanib ko'rinsa, sen qilma deganlaring jilolanib ko'rinsa, shayton o'z qudug'iga tashlamoqqa urinsa, Yusufni qutqargandek qutqar meni, Allohim. Jonim qiynab alamlar, eh desam dindan sovib, fitna fasod ishlarning yursam ortidan quvib, ko'ngil xastaliklarim shifoli suvda yuvib, Ayyubni qutqargandek qutqar meni, Allohim. Kir qalbimdan ig'voni butunlay yulib berib, solih do'stu yorlarni yo'limga terib berib, yo'l tugadi deganda dengizni bo'lib berib, Musoni qutqargandek qutqar meni, Allohim. فقد قلت في الآي.